Mana bugun butun mamlakatimizda juda katta bayram shodiyonasi. Butun xalqimiz o'zining fuqarolik burchini ado etish uchun yangilanayotgan konstitutsiyaga ovoz berishga yig'ilganmiz. 20 takam 8 da kelib, birinchi bo'lib ovoz beraman deb o'ylagandim, lekin kelsam 100 dan ortiq fuqarolar gavjum ovoz berishga shaylanib turganligi albatta har bir fuqaromiz o'zini hayoti, farzandlari kelajagi, vatanimiz taraqqiyotiga, rivojlanayotgan mamlakatimizga bo'lgan ishonchi juda yuqori daraja ekanligini mana bugun isbotini ko'rib turibmiz. Men oddiy fuqaro sifatida bugun o'zimning fuqarolik burchimni ado etayotganimdan juda ham xursandman.